Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush vaqtingiz. Bugungi suhbatimiz mavzusi ko'pxotinlik haqida. Aytingchi, ushbu holatda, ya'ni ikkita xotinlikda yoki uchta xotinlikda shu oiladagi erkak va ayollarning, qolaversa bolalarning ruhiyati qanday kechadi? Har doimgidek dolzarb mavzu tanlabsiz. Lekin bu mavzu tegishli deb bo'ladigan mavzu bo'lmasa kerak deb o'ylayman, chunki juda ham ko'p insonlarni azal-azaldan va bundan keyin ham qiynash mumkin bo'lgan mavzulardan bittasi. Aytmoqchimanki, asosan psixologga murojaat qiladigan ayollarni 90% shu masalada murojaat qilishadi. Ya'ni kelgan ayollarni ko'p qismida aynan turmush o'rtog'i ikkinchi xotin olishi niyatini bildirganligidan birinchi xotinlari ruhiy azobda qolib, psixologga murojaat qila boshlaydilar. Shuni aytish kerakki, ikki xotinlik mavzusi oilada ikkita xotin paydo bo'lgandan keyin uchala tomonga ham katta kuchli zarba. Ikkala birinchi ayoliga, ikkinchi ayoliga va shu erkakning o'ziga ham kuchli zarba. To'g'ri, ikkinchi xotin olganda ehtimol 2 oy, 3 oy, balki 1 yilgacha eyforiya, psixologiya tilida aytganda eyforiyada bo'lib yuradi insonlar. O'sha ikkinchi ayol ham, o'sha erkak ham, lekin ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin o'sha eyforiya, ya'ni xursandchilik, lazzat olish, hayotidan mamnun bo'lish sekin-sekin yo'qola boshlaydi va haqiqiy muammolar bu joyda birinchi ayolni ruhiy tushkunlikka tushishi, shu orqali o'zini sog'lig'ini ketkazishi, ko'pincha birinchi ayolni hattoki o'z joniga suiqasd qilish niyati borligini ham bildirishadi. Bu degani o'ta kuchli zarba olishdan kelib chiqqan ham shu his tuyg'u, shunaqa niyatlar paydo bo'lishi degani. Ikkinchidan, ikkinchi ayol nikohga olinganda albatta bu joyda bolalar kuchli ta'sirlanadi. Ya'ni oiladagi janjallarni guvohi bo'la boshlaydi bolalar. Onasini yig'isig'i, siqilishlari, uni ruhiy azobda ekanligini bolalar ko'ra boshlaydi. Bu narsalar birinchi ayol yashirsin, shu o'z farzandlaridan baribir o'zini tutishidan ruhiy kechinmalari tashqi qiyofasida baribir ko'rinib, ma'lum bo'lib turadi. Bu narsa bolalarni albatta yuragini siqmay, ularni ham ruhiga ta'sir qilmay iloji yo'q. Bolalar jamiyatda o'z o'rnini yo'qota boshlaydi. Ya'ni maktabga boradimi, bog'chaga boradimi, kollejda o'qiydimi yoki institutda o'qiydimi, xuddi ikkinchi darajali insonlarga o'xshatib, o'ziga bo'lgan ishonchini yo'qota boshlaydi. Yana shu narsani aytib o'tish kerakki, bir ayol murojaat qilganida turmush o'rtog'i ikkinchi ayol olgan ekan, u o'zini tutolmasdan o'sha siqilib, ezilib yurgan paytlarida dodvo qilib yig'laganlarini guvohi bo'lgan farzandlari va gap nimada ekanligini sezib qolgandan keyin o'z otasiga o'sha farzandlarni sovuq muomalasi, otasini kechirolmasligi, xafaligi va otasiga nisbatan qanaqadir dushmanga o'xshash, qanaqadir adovatli his tuyg'ulari paydo bo'lishi kelib chiqadi. Shu orqali bu ayolda bitta muammoni oldiga yana bitta muammo qo'shiladi. Ya'ni u o'zini ruhiy siqilish azobda turganiga qo'shimcha ota bolalarni muammosi ham qo'shiladi bu yerda. Bu juda qiyin vaziyat. Bu o'rinda shuni aytish kerakki, agar shunaqa ikkita xotin olishga jur'at etarkan erkak kishi, u shu darajada dono, shu darajada aqlli, shu darajada og'ir bosiq bo'lishi kerakki, ayollarni psixologiyasini juda yaxshi bilgan bo'lishi kerak. Ya'ni birinchi ayolga qanaqa muomala qilish, ikkinchi ayolga qanaqa muomala qilish, muvozanatni ushlab turish kerak oilada, farzandlariga. Ya'ni erkak kishi bunaqa paytda
ikki xotinlik bo'lgandan keyin birinchisidan ko'pincha sovib qanaqadir o'zini tortib e'tibori susayishi boshlaydi. Boshida men e'tiborliman deb o'ylaydi, lekin bu narsa birinchi ayolga juda sezilarli bo'ladi. E'tibori kamligi, puldan ozgacha qisishi, keyin bora-bora janjallar ko'payib, birinchi ayolda rashk kuchli bo'ladi, tabiiy. Bu borada 1 yildan taxminan 3 yilgacha ayol, birinchi ayol rashk azobida yashaydi, o'ziga ishonchi butunlay yo'qoladi. Mana shunga o'xshash ruhiy kechinmalari kuchayib ketadi. Lekin ikkinchi ayolda birinchi ayolga nisbatan rashk azobi kuchayib boradi undan keyin. U ikkinchi turmush nikoh o'qilgandan keyin ikkinchi ayolda birinchi ayolga nisbatan erini rashk qilish kuchayishi boshlaydi. Bu borada shuni ham ta'kidlash kerakki, bu kuzatilgan, bu isbotlangan narsa, birinchi ayol rashkidan ko'ra ikkinchi ayol rashki kuchli chiqadi, kuchliroq bo'ladi. Agar ikkinchi ayol ustidan uchinchi ayol olinish ehtimoli paydo bo'lsa, unda ikkinchi ayol haqiqiy dushmanga aylanishi boshlaydi. Ya'ni oiladagi gap-so'zlar tashqariga chiqib, turmush o'rtog'ini ba'zi bir sir-sinoati ko'chaga chiqishi boshlaydi. Shu orqali ayol kishi alamini olishi boshlaydi. Aytmoqchimanki, ayol kishi bu tabiatdan zaifi, shunchaki erkak kishi ayollardan ancha ustun bo'lgani uchun ular ayollarga bir zaifi deb qarab, ularni tushunishga harakat qilib, ko'tarinki ruh ulashishga harakat qilish kerak bo'ladi bunaqa holatda. Ikkala tomonga ham yumshoq, chiroyli munosabatlar qilish kerak bo'ladi. Ayniqsa bolalarini to'g'ri tushunishga harakat qilish kerak bo'ladi. Rahmat Madina opa, biz hozir ancha bu borada ruhiyat qanaqa vaziyatda bo'lishi haqida tushunchaga ega bo'ldik. Lekin bular salbiy tomoni. Aytingchi, ikki xotinli bo'lib yashayotgan baxtli oilalar ham bormi tajribangizda? Albatta bor, bunaqa holatlar ham ko'p kuzatiladi. Boyaga aytganimizdek, agar erkak kishi aqlli, dono, uddaburon, ayol kishi psixologiyasini yaxshi tushungan bo'lsa, unda ikkala tomonning muvozanatini ushlashiga qarab, ikkala tomonni ham baxtli qila olgani sababidan oilada bir tinchlik, murosa paydo bo'ladi. Tinch, xotirjam yashagan oilalar ham yo'q emas, bor. Ammo bunaqa oilada juda kamdan kam, ko'proq agar ikki xotinlikni biri 100% deb hisoblayotgan bo'lsak, 80-90% salbiy ta'sirlanganligi namoyon bo'ladi. Psixologlarga murojaat qilganlarni hisobga olsak, lekin o'sha bir 10-15% haqiqatdan baxtli. Ikkala ayollar ham o'zini baxtli, turmush o'rtog'iga kerakli inson deb hisoblashi, ikkala ayol o'zlarini farzandlarini birgalikda katta qilishi, chiroyli tarbiya berishi, unaqa holatlar ham kuzatilgan. Demoqchimanki, ikki xotinlik yomonmi yoki yaxshimi deydigan bo'lsak, buni yaxshi tomoni ham bor, yomon tomoni ham bor. Masalan, beva ayollar juda ko'p. Yetim bolalari bor bo'lgan beva ayollar juda ko'p. Agar shunaqa ayollar nikohga olinsa, ularga chiroyli muomala qilinsa, kam ko'stini qilib berilsa, bir zaifiga qaraganda ulardan foydalanish uchun, nafs uchun emas, ularni og'ir tomonini ko'tarib berish, bir hayotiga ro'shnolik, yorug'lik kiritish maqsadida qilinsa, bu nur ustiga a'lo nur. Chunki men tajribamda shunaqa ishlar ham bo'lganki, bir ayol turmush o'rtog'i bilan yaxshi yashab kelayotgan bir paytda bir kuni eshikka taqillab qoladi, keyin ochsa, Daniyol yosh bolasi bilan turgan bo'ladi. U aytadiki, men sizni turmush o'rtog'ingiz yaxshi ko'raman, u insonni meni yaxshi ko'radi. Bizga ijozat bering turmush qurishimizga, qarshilik qilmang, deb aytadi. O'shanda bu ayol hayron qoladi, nima qilishini bilmay, kutilmagan bir holat bo'ladi. Shunda uyalmaysizmi, bunaqa gap bilan gapirishga, deb shunga o'xshash gap bilan gapirganda, siz erkak bilan yashayotgan, eri bag'rida yurgan ayol, siz qattan bilasiz erkak kishiga muhtoj bo'lish nimaligini. Va hattoki o'sha eri hidiga muhtoj, hidini olishga muhtoj bo'lgan ayolman deb gapiradi o'shanda. O'shanda bu ayol uni noto'g'ri tushunib haydab yuboradi. Lekin ko'p o'tmay o'sha ko'rishganimizda gapirib berdi bu ayol, ko'p o'tmay eri butunlay boshqa bir ayolga uylanib ketadi, bu oilani ham tashlab ketadi. Hech qancha o'tmay bu ayol ham ersiz bolalar bilan, yetim bolalar bilan qoladi.
ancha yil yashagandan keyin u ayol aytdiki, haqiqatda er hidiga ham muhtoj bo'lish nimaligini o'shanda his qilib, ana o'sha ayolning gaplari esinga tushdi deb yig'lagan edi. Demoqchimanki, mana shunaqa holatda agar aqlli, vijdonli erkak uylansa, nikohiga olsa, unda yana bir chiroyli jamiyatimizda baxtli bir oila paydo bo'ladi. Lekin o'zi nafsi uchun uylanish bu har tomonlama zulm qilish bilan barobar narsa, chunki bu yerda faqat nafs ko'zga ko'ringani sababidan birinchi ayollar, ikkinchi ayollar zulm ko'radi. Bu tabiiy holat. Va ulardan paydo bo'lgan farzandlar ham zulm ko'radi. Hamma ruhiy ezilishga duchor bo'ladi. Rahmat Madina opa, mana o'z-o'zidan savol kelib chiqyapti hozir menda. Shunday opa singillarimiz ham borki, erimni uylab qo'ymoqchiman ikkinchisiga degan. Bunaqa ayollar haqida nima deya olasiz? To'g'ri, jamiyatimizda shunaqa ayollar ham uchrab turadi. Buni kelib chiqishining sababi asli bu ayollar ruhiy, ma'naviy charchog'i bor bo'lgani uchun shunaqa fikrga borib qoladi. Ya'ni oilada charchaganidan, bir dam olmaganidan, turmush o'rtog'ini xizmatlar og'irlik qilganidan vaqtincha shunaqa fikrga boradi. Lekin agar uylantirib qo'ysa ikkinchi ayolga, bunaqa ayollar ko'p o'tmay ehtimol eri ketgan paytlari ikkinchi ayolni oldiga dam ololar. Ehtimol tinch yashashga bir sabab paydo bo'lganda ko'zga ko'rinar, lekin ko'p o'tmasdan 1-2 oy o'tadimi? Qanchadir vaqt o'tgandan keyin ularda rashk azobi shu narsa o'rnini bosadi. Ya'ni jismonan hordiq olish bilan barobar uni niyasida, qalbida, ruhida boshqacha bir azob, rashk azobi paydo bo'ladi. Ya'ni rashk azobi jismoniy azobni ustidan ustun keladigan narsa. Bu uxlaganda ham, turganda ham, yeganda ham, ichganda ham har lahzada esiga tushib, uni qalbini yondiradigan bir his tuyg'u bo'ladi. Bu ayolni uylantirib qo'yishdan oldin rashk nima ekanligini his qilmagani uchungina ikkinchi turmushga ruxsat berib, turmush o'rtog'i uylantirib qo'yish niyati paydo bo'lib qolishini bilamiz, lekin uylangandan keyin turmush o'rtog'i albatta rashk azobi paydo bo'ladi, keyin janjallar ko'payadi, u tabiiy holat. Lekin turmush o'rtog'i ham bu ayol ham agar og'ir bosuvlik bilan vijdoniga suyangan holda ishob borsa, nur ustiga alondirman, bu narsani yomon tomoni bor deb hisoblamayman. Rahmat Madina opa, mana biz hozir siz bilan suhbatda erkak va ayollar, qolaversa bolalar ruhiyatidagi o'sha o'zgarishlar haqida batafsil ma'lumotga ega bo'ldik. O'ylaymizki, bizni kuzatib turgan opa-singillarimiz ham har qanday vaziyatda ular o'zlariga kerakli xulosalarni chiqarishdi deb o'ylayman. Mazmunli suhbatingiz uchun kattakon rahmat. Sizga ham rahmat. Shukr, Zakir ovchi. Rahmat.